Xalqaro ommaviy axborot vositalari san'at bozorida tubdan o'zgarishlar yuz berayotganini ta'kidlamoqda. Zamonaviy san'at dunyosi tubdan o'zgarish jarayonidan kechmoqda. Qatardagi Art Basel kuratorlik jihatidan juda ham jiddiy. Bu yerdagi energiya va hodisalar ayniqsa ilhomlantiradi. U aslida yillar davomida shakllanib kelgan art yarmarkalarining formatini yangi ko'rinishda kashf etish bilan shug'ullanmoqda. Dohada Buxoro Biennalesi loyihasi hammani e'tiborini o'ziga jalb qilmoqda. Butun dunyo Buxoro Biennalesi haqida eshitdi. Buxoro Biennalesida mahalliy tomoshabinlarni to'liq jalb qilishga harakat qildik. Bu hammamiz amal qilmoqchi bo'lgan namuna. Sizlar har bir rassom va har bir ustaning ham bunga erisha olishini ko'rsatdingiz. O'zbekiston boshqa mamlakatlar orasida bajarilgan ishlar sifati bilan ajralib turdi. Ba'zi joylar yaroqsiz bo'lsa-da, ularni obodonlashtirdik. O'zbekiston bu yerda kuzatuvchi emas, u global o'zgarishlarning ishtirokchisidir.